muhandislik sinflari, yosh kashfiyotchilar laboratoriyasi va IT poligoni. Muhbirimiz Marhamat tumanida o'tkazilgan amaliy seminarda ana shunday yangiliklarga guvoh bo'ldi. Noyob buyumlarni yasash, robot yoki boshqa turli texnik jihozlarni yig'ish, ularni nimadan tarkib topganligini yoki inson tanasi nimalardan iborat ekanligini o'rganish. Mana shunday imkoniyatlar tufayli marhamatlik o'quvchilar nazariyadan amaliyotga tez o'tishmoqda. Buning uchun tabiiy hamda amaliy fanlarning ahamiyatini ham yaxshi tushunishadi. Men sherigim Marufjon Usmonjon bilan filsiot hamda ventilyatorlar yasadik. Bu filsiotni yasashga bizda biz uchun shlyanka, baklashka, sim, kulchatr, tug, oddiy narsalar kerak bo'ladi. Biz bu narsalarni yasashimizda fizika, ximiya, biologiya, matematika fanlari juda kerak bo'ladi. Biz buni yasashda oddiy reka, parre va boshqa narsalar kerak bo'ladi. Bularni bizga ustozlarimiz o'rgatgan. Informatsion texnologiyalar asrida har qanday bola turli manbalardan, jumladan internet, elektron qo'llanmalar va video darslardan bilim olishi mumkin, lekin ulardan to'g'ri foydalana bilish kerak. O'quvchilar viloyat va respublika fan olimpiadalarida g'olib bo'lib, xalqaro miqyosdagi tanlovlarga tayyorgarlik ko'rayotgan Marhamat tumanidagi 14-umumta'lim maktabida ana shunday o'zgarishlar bo'lishi uchun o'qitishning zamonaviy shakllari, kreativ fikrlashni rivojlantirish va xalqaro tadqiqotlarga tayyorgarlik hamda 1 million dasturchi mavzularda treninglar o'tkazildi. Seminar trening davomida fizika, matematika, kimyo va biologiya hamda informatika fan o'qituvchilari hamda IT sohaga qiziqqan o'quvchilarga amaliy darslar tashkil etildi.